Faxriddin aka, mana Farg'onaga ketyapmiz. Restoran ochilishiga yordamlashishga. Shu masala haqida nima fikringiz bor? Xudo xolasa biz bugun jamoa bilan Farg'ona Oltiariq yo'lga chiqdik. Xudo xolasa Oltiariqda bitta proyekt boshlangan. Zona o'ddix, bastellari bor, hamma narsasi bor. O'sha yerda bir letni 200-300 kishilik restoran ham qurilyapti. Qurish niyatlari bor. Shunga bizga murojaat qildi. Shu bo'yicha bizga yordam bergani ketyapmiz hozir. Bu eng to'g'ri yo'l, chunki restoran ochib keyin ashibka qilib kimlardir chaqirgandan ko'ra, undan ko'ra ochishdan oldin kimdan bo'lsa ham shu sohani tushunadigan, har bir sohani o'zi tushunadigan odamdan maslahat olish kerak, konsultatsiya olish kerak. Xudo xolasa endi biz gaplashdik. Maqsad ochib yurg'izish, ya'ni pul uchun emas, zo'r qilib ochishimiz kerak. Bizning rayonda bu joyda yo'q dedilar, shuning uchun xudo xolasa patkulich xizmatini gaplashganmiz. Endi hozir borib yana joyni ko'rib, nima kamchilik, qancha vaqt ketadi, biz nima qilib bera olamiz, ulardan nima talab qilamiz. Shu narsalarni xudo xolasa bir gaplashib ko'ramiz hozir borib. Hozir patkulich olgan narsani xudo xolasa biza qanchalik yaxshi joylari, sizlarga plus bo'ladigan joylari bo'lishini sekin-sekin ko'rsatib beramiz. Kuzatib boringlar, gaplashamiz. Eng katta xato restoran ochilgandan keyin muammo boshlandi deb o'ylash. Aslida eng katta xato restoran ochishdan oldin qilinadigan xatodir. Ochilish payti qilgan xato, siz restoran ochgandan keyin foyda olib keladimi, olib kelmaydimi? Shu ochishdan oldin siz buni hal qilgan bo'lasiz. Restoran ochishdan oldin olgan maslahat ochgandan keyin muammo paydo bo'lgandan keyin tuzatishga harakat qilgandan ancha zo'r tushadi. Siz bu biznesni biladigan, bu biznesni yurg'izgan, shu biznesni ichida yurgan odamlardan maslahat olish eng to'g'ri yo'l deb bilaman. Biz allaqachon buni aniqladik. Maqsad shunchaki ochish emas. Ochib maqsad qo'yib, shu maqsadga zo'r qilib borish. Ochishdan oldin loyiha qilish kerak. Bu restoran oddiy bir ochish emas, ya'ni qanaqadir ovqat, interyer, remont emas. Bu restoran ochgandan keyin bu yerda tizim qurish kerak, jamoa yig'ish kerak. Har bir narsani ustida ishlash kerak, raqamlar bilan ishlash kerak. Agar siz restoran ochib tizim qura olmasangiz, siz har kuni minusga kirasiz. Joy topasiz, xatolarni aniqlaysiz, ochgungacha bo'lgan planlarni qilasiz, hammasi normalniga o'xshaydi. Yaxshi lokatsiya, potok kuchli, odamlar ko'p o'tyapti, atrofda restoran kam. Siz hammasi zo'r deb o'ylaysiz, lekin xato bu joyda emas. Mana bu yerda bizning oshxonamiz bo'lyapti. Hozircha hamma narsa yaxshi ko'rinishi mumkin, lekin uje logika bo'yicha agar ishlaydigan bo'lsa, xatolar bor. Bu nimaga olib keladi bizani? Pul yo'qotishimizga, ovqatga kech qolishiga, undan ko'p xatolarni olib kelishi mumkin. Shuning uchun boshidayoq mana shunaqa xatolarni sira topib qilgan yaxshiroq. Eng xavflisi shundaki, restoran ochiladi, odam to'la, har kuni savdo zo'r, potok zo'r, ketma-ketlik zo'r, yangilik hamma. Siz restoraningiz har kun to'la bo'lishi mumkin, lekin siz foydaga kirmaysiz. Sababi tizim yo'q. Bu yerda ishlaydigan normalniy kadr yo'q. Tizim bu restoran bir qismi faqat. Bu yerda 10 xil qaraladigan punktlari va biz qaradigan nuqtalar bor. Siz buni aniqlamasangiz har kuni pul yo'qotasiz. Bu shunchaki bir martalik xato emas. Sizda davomiy bo'ladigan pul yo'qotish hisoblanadi. Shuning uchun sizga savol. Restoranni qanaqa ochish emas, restoran ochgandan keyin har doim foydada, normal pul kelib turadigan, har doim klient bo'ladigan qilish. Agar siz hozir restoran ochish bosqichida bo'lsangiz, bizga aloqaga chiqing, biz boramiz, ko'ramiz, nima kamchiliklarni aniqlaymiz, nimalarni to'g'rilasa bo'ladi, nimalarni to'g'rilasa bo'lmaydi. Bu sizga ancha arzon tushadi. Ya'ni ochgandan keyin qilgan xatolarni to'g'rilashdan ko'ra hoziroq siz audit deb yozib qoldiring. Biz sizni audit qilamiz, qo'limizdan kelgancha, aqlimiz yetgancha yordam beramiz.